Yur qani. To'g'riga qarab yur qani. Bir normal. Yana bir marta. Davom. Ha. Yur. To'g'ri yur, erkak o'xshab yur. Mana, qara. Mana. Mana, ana shunday yur qani, to'g'ri. Normalni yur, mana. Yur qani. Mana, normalni yursa bo'lar ekan, mana. Erkak o'xshading. Ya ada menga серьезный bo'lish yarashmaydi. Ha, ishla. Nima bu ada? Eshak nimasi? Nimasi? Oyog'i. Ko'rmisan, lapatka-ku. Birinchi marta ko'ryapsan. Hozir ana shu bilan yer ag'darasan. Kim bu? Ibi, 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 ibi. Nagah ko'ribon ko'chada sharifi haramon. Zo'r narsa ekan, ha, papichka? Haqiqatdan ham bacham, yomon narsa ekanda. Bunda faqat yer ag'darsa bo'ladimi yo boshqa ish qilsa ham? Ha? Ha, buni aytyapsanmi? Qo'y uni joyiga, kimdir keldi. Maqsading nima? O'g'lingiz salonimizdan ketgandan beri umuman klient yo'q. Man o'g'lingizni olib ketgani keldim. Hech qayerga bormaydi o'g'lim. O'zi sizlar yonlarida borib ana shunday bo'ldi. Stilistlik erkagi kasbi emas. Tushunyapsizmi? Sizni olib ketaman deb xayol qilmang. Olib keta olmaysiz mendan. Oyiga 10 ming dollar beraman. $100 kam beryapti-da onang endi.